Rossiyadagi top mentalitetga keluvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolan. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligiga tayanib xabar berishiga ko'ra, Ukraina armiyasi 4-iyul kuni Moskvaga dronlar orqali 5 marta zarba berishga uringan. To'g'rirog'i, Ukraina Moskvaga 5 ta qanotli dron orqali hujum tashkil etgan. Ulardan 4 tasi RIA'ga ko'ra yangi Moskva atrofida urib tushirilgan bo'lsa, yana bir dron Kaluga viloyati hududida da yo'q qilingan. Moskva meri Sergey Sobyaninning bayonotiga ko'ra, Kiyev dronlari sabab 4-iyul kuni tongda Vnukovo aeroporti vaqtinchalik yopilgan. Keyin esa parvozlar yana qayta tiklangan. Endi 4-iyul kunini eng muhim xabariga to'xtalamiz. Interfax agentligini bildirishiga ko'ra, 4-iyul kuni Shanghai hamkorlik tashkilotining onlayn sammitiga start berildi. Unda Eron Islom Respublikasi rasman tashkilotni to'laqonli a'zosiga aylandi. Interfax'ga ko'ra, Eronni tashkilotga hamkorlikka tayyorlash jarayoni 2021-yilda Dushanbedagi sammitdan keyin boshlab yuborilgan edi va Erondan keyin Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lishga Belarus Respublikasi tayyorgarlik ko'rmoqda. Ispaniyaning Rebellion agentligini qayd qilishiga ko'ra, Eronni Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lishi Yevropa uchun va umuman G'arb uchun xalqaro maydonda tub burilish yasashi mumkin va bu a'zolikni hech ikkilanmasdan Eronni katta yurishi deya nomlash o'rinli bo'ladi. Boyisa Eron 1989-yildan buyon xalqaro maydonda deyarli ko'rinish bergan emas va Ukraina urushi unga juda keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Endi NATOni bosh kotibi Jens Stoltenbergni o'z o'rnida yana 1 yilga qolgani bilan bog'liq kutilgan xabarga izoh beramiz. Reuters agentligiga ko'ra, Jens Stoltenberg 4-iyul kuni rasmiy bayonot berib, o'z o'rnida yana 1 yilgacha aniq sanalarda esa 2024-yilning oktyabr oyiga qadar qolishini bildirgan. Bu esa o'z navbatida Ukraina bo'yicha 2024-yilning oktyabr oyigacha hech qanday o'zgarish bo'lmaydi degan gap bilan izohlanadi. Qaytgancha Kiyevga Zelenskiy kutgan F-16lar Ukraina o'zini kontr hujumini yakunlamaguncha berilmaydigan bo'ldi. Bu haqida NATO harbiy komitasi komandoni admiral Rob Bauer 4-iyul kuni rasman bayonot berib, Ukraina armiyasiga F-16lar faqat va faqat Kiyev o'z kontr hujumini yakunlagandan keyingina berilishini bildirdi. Rob Bauerga ko'ra, Ukraina hozir frontda juda sekin, aniqrog'i NATO kutgandan ham sekin harakat qilmoqda. Sababi Kiyev armiyasi frontda bor yo'g'i 3 ta yo'nalishda harakat qilmoqda va ularning aksariyat nuqtalari Rossiya armiyasi tomonidan minalashtirilgan hududlar sanaladi. Shuning uchun ham Ukraina armiyasini frontda oldinga qadam tashlashi og'irlashib bormoqda. CNN agentligini Kiyevni afsonaviy kontr hujumi bo'yicha bergan axborotiga ko'ra esa Ukraina frontda kilometrlab emas, balki millimetrlab qadam tashlamoqda. Bu esa unga beto'xtov qurol yetkazib berayotgan G'arbni g'azabga kelishiga sabab bo'lmoqda. CNN'ga ko'ra, NATO tarkibidagi Ukrainaga qurol tashiyotgan davlatlar Kiyevni kontr hujumi boshlanishi bilan Rossiyani frontni tashlab ketadi deb o'ylagan edi. Biroq mana dunyo guvohki, buning aksi sodir bo'ldi. Ya'ni frontni Rossiya emas, Ukraina tashlab ketmoqda. Endi kutilmaganda Wagner asoschisi Yevgeniy Prigozhinga qaytarib berilgan pullar haqida to'xtalamiz. Sankt-Peterburgni Fontanka agentligini 4-iyul kungi xabariga ko'ra, 2-iyul kuni Rossiya hukumati qurolli qo'zg'olon paytida musodara etilgan Wagner guruhiga tegishli barcha pullarni qaytarib bergan. Fontankaga ishonilsa, bu pullar 10 milliard rublni tashkil etgan. Shuningdek, Fontankaga ko'ra, Wagnerga qarashli vatanparvarlar ofisi ham qaytarilgan. Endi Xitoyni Amerika
Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa Ittifoqiga qarshi joriy etgan eng muhim sanksiyasiga yuzlanamiz. China Daily agentligiga ko'ra, 1-avgustdan boshlab Xitoy chip ishlab chiqarishda eng zarur bo'lgan galliy va germaniyni eksportiga nuqta qo'ydi. Uni Xitoydan sotib olish istagida bo'lgan davlatlar esa birinchi navbatda endi Pekinga bu chiplar qanday maqsadda va kimga qarshi ishlatilishi haqida axborot berish kerak bo'ladi. Aks holda ular chiplarni asosini tashkil etuvchi galli bilan Germaniyani sotib ololmaydi. Yasha Xitoy. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.